Assalamu alaikum. Afsona. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aradın aka. Assalamu alaikum. Tinchmisiz? Assalamu alaikum. Bordagi yaxshimisiz? O'zingiz qanday, tinchmisiz? Amansiz. Savollaringiz yaxshimi, chaqdoshlaringiz? Rahmat, sayfatlaqami aka. O'ldiga ham chiqardilar ham. Rahmat aka, o'stirsin. Mashkaga ham chiqardilar. Yana nima qoldi ha, shu borzining ustidan to'kilmagani? Balkon bir 20 kun vaqt beringlar, qaytamiz u xudo xolisa ko'rasizlar. Hammamiz qaytamiz. Gapni o'zi ozgina tinch bo'lsin. Bas, bas. Qaytish yo'q. Tinch bo'lsinlar, qaytish yo'q. Tinch, tinch. Ikkita deganda ko'rdik. Bizmi opajon? Endi ozgina yoshlik qo'yibdi ukamiz. Mhm. Birikdan nega odamlarning gapiga kirgan, ahmoqlik qilib qo'yibdi. Avukatchiligimiz abadiy bo'lsin. Efirlaringizga omad. Shuni bir og'iz aytay dedim. Shunday shunday. Allohga omonatsizlar. Xafagarchilik bo'lmasin. Hammasi yotki. Sog' bo'lasizlar. Mayli, sog' bo'ling. Mayli, mana chiqdim, charchamadim. Yo'q, endi sizlar ekan. Mayli.